Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlar. Efirda gap chiqdi to'qshovsi. Biz jonli efirdamiz. Bugun 21-fevral, haftaning esa dushanba kuni. Albatta, haftani qanday kayfiyat bilan qarshi olsangiz, hafta davomida kayfiyatingiz xuddi mana shu maromda bo'ladi va ishlaringiz ham bugungi boshlagan kundagi kayfiyatingizga hamohang tarzda davom etadi. Biz bunga ishonamiz va sizga faqat va faqat hafta davomida yaxshi yangiliklar, yaxshi kayfiyat, yaxshi-yaxshi daromadlar tilab qolamiz. Albatta, bugungi mavzuyimizni e'lon qilamiz. Demak, soxta ishbilarmonlar deb nomlanadi aziz muxlislarimiz. Bilasizmi, o'zi soxtalik va tabiiylik doim yonma-yon yuradi. O'sha original deymiz-u, original degan narsa baribir qimmatligini, o'zini originalligi bilan, tabiiyligi bilan va o'sha hamma uchun kerakli ekanligi bilan ajralib turadi va o'shaning yonida ba'zi-ba'zida soxtalari ham afsuski paydo bo'lib qoladi va ko'pchilik uchun qiyinchilik tug'diradi. Qaysi biri buning original, qaysi biri esa soxta degan bir savol. To'g'ri aytasiz, Jasur. Keling, hozir bizda ovozli murojaat bor. Eshitamiz, undan so'ng yana fikrlarda davom etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Guruch ko'rmaysiz bo'lmaydi deganlar rost gap ekan. Haqiqiy ishbilarmonlar ichida notiqlikni o'zlariga qurol qilib olgan, odamlarni o'zlariga ishontira oladigan soxta ishbilarmonlar ko'payib ketibdi. Sog'lig'im yomonlashgan tufayli dietologga murojaat qildim. Boshida dietolog kishining gaplariga, xushmuomalasiga uchdimmi bilmayman, aytgan soatlariga pul to'lab qabuliga qatnadim. Bora-bora xafsalam pir bo'ldi. Dietolog yaxshi bilimga ega emasligiga xulosa qildim. Shunaqa xulosaga keldim. Soxta ishbilarmon ekan. Shuni angladim. Maqsadi faqat aytgan vaqtida yetib borsam-da soatiga pulini to'lab qo'ysam bo'ldi. Dietolog uchun mendan yaxshi odam yo'q edi. Ko'kliga ko'tarib, ta'rifimni keltirib, maqtagani edi. Lekin o'zimni sog'lig'im bo'yicha hech qanaqa natijani ko'rmadim. Maqtovlar sababini ham tushunmadim lekin. Sekin dietologni haqida surishtirishni boshladim. Surishtirsam, hech qanaqa oliy ma'lumoti yo'q ekan. Bu yoqdan o'rganib, oddiy kurslarni tugatib chiqqan odam ekan. Mandagi ishonuvchan odamlarni ishontirish uchun chiroyli joy o'ziga ijara qilib, ofis yechib olgan ekan. Men bitta shu xatoim shu bo'ldiki, surishtirish ishini boshidan qilishim kerak edi. Men uje kech bo'lganda oxirida qilishni boshladim. Bunaqa odamlar o'ziga juda yaxshi ishontirib qo'yishadi-da, ishontirish qobiliyatlari kuchli bo'ladi. Kamida ijtimoiy tarmoqlarda ham mashhur ekan bu dietolog. Ayollar talash tortishib dietologga beradigan maslahatlariga pul to'lab, gruppalariga a'zo bo'lib, mana shunaqa qilishar ekan. Shunda o'zim ham shular qatorida bo'lganimda xafsalam pir bo'lib ketdi. Eh, pul topib aql topmaganlar bizada dedim. Sodda bizga o'xshagan ishonuvchi insonlar notiqlikni o'zlariga kasb qilib olgan soxta ishbilarmonlarni domiga tushib, ularni aratorlik, ishontirish qobiliyatlariga aldanib qolmasligimiz uchun nima qilishimiz kerak? Qanaqa qilib o'zimizni saqlashimiz kerak? Audio murojaatni va kimlardadir qandaydir fikrlar uyg'ongani tabiiy. Aziz muxlislar, aziz teletomoshabinlar, agar sizda ham ushbu murojaatchimizning ovozlarini eshitib, dardlarini eshitib, qandaydir fikrlar, mulohazalar kelgan bo'lsa, bizning Telegram manzilimizga o'z fikr mulohazalaringizni yuborishingiz mumkin. Biz ularni dastur so'ngiga qadar albatta o'qib eshittirishga harakat qilamiz. Hozir esa birinchi bo'lib mehmonlarimiz orasida Xolbibi opa sizga yuzlanamiz. Shu to'g'rimikan? Notiqlikni o'ziga kasb qilib olib, yana aldamchi kasbga ega bo'lgan insonlar ming afsuski atrofimizda mana ko'p ekan. Assalomu alaykum avvalo. Endi men bu borada gapirsam ancha gap ko'p. Hozir gaplanimcha o'sha sog'lomlashtirish kompaniyalari haqida ketyapti. Haqiqatan ham hozir bu bir misol. Da, bitta misol. Men aynan shu misol bo'yicha gapirmoqchiman. Sog'lomlashtirish kompaniyalari haqiqatan juda ko'payib ketdi. Endi ularni mahsulotlarining sifati
haqida o'kishib gapiryaptilar, hech qanaqa foyda ko'rmadim deb diyetologlar haqida gapiryaptilar. Bizda bitta o'sha murojaat qiladigan kishilarimizda o'zida asosan ma'lumotlari yo'q. Asosan shu madida sog'lomlashtirish bo'yicha ishlaydigan kompaniyalar asosan biodobavkalar bilan, ya'ni biologik aktiv qo'shimchalar bilan ishlashadi. O biologik aktiv qo'shimchalar hech qachon dori emas. Aptekan dorisida masalan bir kunda, ikki kunda, uch kunda ta'sir qiladigan narsalar emas ular. Ular ovqatga qo'shimchalar. Chunki masalan biz hozir mana bozorlarimizdagi juda ko'p narsalar hammasi suniy bo'lib ketyapti, parnikda o'stirilyapti. Shunda hozir murojaatchimiz oxirigacha kutmasdan bizga yozyaptilar demoqchimisiz? Men demoqchimanki, o'sha mahsulotlarni undan sifat olish uchun, undan effekt olish uchun uni kam deganda 6 oy masalan iste'mol qilish kerak. O'shandagina bizda organizmimizda yetishmayotgan mikroelementlarni masalan joyini to'ldira olamiz. Ana o'shandagina biz effekt ko'ra olamiz. Endi haqiqatan ham mana bu internet tarmoqlari orqali mana masalan bitta misol sizga keltirmoqchiman. O'sha xuddi shu kishiga o'xshagan yolg'onchi dietologga to'g'ri kelgan bir ayol kishi haqida. U kishi o'zi yaxshi bitta dietologga boryapti. Ozish uchun boryapti. Yaxshigina ozib olyapti-da, keyin har kungi menyularni yozib boryapti. Yozib borib o'ziga guruhga ochib olyapti-da. Endi haligi boshqalarni ham xuddi shunday qilib chaqiryapti. Endi uni ozgani uni organizmi uchun. U chaqirayotgan, taklif qilayotgan hamma odamlar uchun emas u. Chunki dietolog har bitta kishini individual yondashadi har bir kishiga. O'qimishli, ma'lumotli dietolog. Bu bo'lsa nima qilyapti? Bu o'zini berilgan retsepti, individual retsepti olyapti-da, bitta Telegram'da guruhni ochib olyapti-da, hammani chaqirib, bu hammani davolamoqchi bo'lyapti. Bu dietologlarning farqini qanday topamiz? Biz qanday ajratamiz ularni? Masalan, yangi kimdir dietologga bormoqchi, lekin bilmaydi, bu odam tajribalimi yoki 3 oy oldin boshlaganmi bu faoliyatni? Endi masalan, shaxsan men bo'lsam, kimdir o'sha dietologga borib, yaxshi natijaga erishgan bo'lsa, men o'sha dietologga borishim mumkin. Lekin masalan, xuddi mana shunday borib, necha martalab qatnab, lekin hech qanaqa natija olmagan dietologga masalan bormayman. Lekin bitta narsa bor-da, hozirgi murojaatdagi notiqlikni kasb qilib olib, notiqlikdan noto'g'ri foydalanyapti. O'sha notiqlikka nima deydi? Egalladi notiqlikni va u o'z-o'zidan dietolog bo'lib qoldi degan gap sizga tegib ketmayaptimi, Rahimboy aka? Rahmat, Jazurbek. Avvalambor notiqlik bu butunlay boshqacha tushuncha. Lekin uni ayrim elementlardan, ayrim unsurlardan foydalanadiganlar bor o'zining maqsadi yo'lida. Dil amir. Til amir. Bu buyuradi, bu yuguradi. Shunday ekan bu qalbga bog'liq. Uni qayerda o'qigan, diplomi bormi yoki hayotiy tajribasi bormi, shuni bilish kerak. Uni gapiga ishon. To'g'ri, notiqlik ishontirish san'ati. Birinchidan hali Pavel Buasning gapi bor. Birinchisi yoqish san'ati. Yoqadi unga-da qaysidir harakatlari bilan qiliqlarmi. Keyin ishontirish san'atiga o'tadi. Bu notiqlikni ayrim usullari bor-da unda. Demak, yaxshi ishontiradigan odamni notiq deyishimiz mumkinmi shunda? Yaxshi ishontira olayotgan insonni notiq deyishimiz mumkin emas. Bu notiqlik butunlay bor. Navoiy notiq. Harbiy notiqda Bobur notiq. Nima deymiz? Chunki notiqlik degan paytda biz sof san'atni tushunamiz. Lekin u til bilan ish qiladi. Ishontira olish mahorat unda ham bor. Bu haligi dilga g'arazli bo'lsa, maqsad shuni amalga oshirish bo'ladigan bo'lsa, turli yo'llarni qilish mumkin. Mana misol uchun. Qalam go'ftoki men shohi jahonam, qalamkashro bemaqsad merasonam. Qalam deydiki men jahonning shohiman. Meni ushlagan odamni maqsadiga yetkazaman degan. Siz bundan foydalanib birovga sog'inchlik salom xati yozasiz. Do'stim, yaxshimisan? Sog'ligingiz yaxshimi? Uying tinchmi? Farzandlaring uni bo'syaptimi? Lekin o'sha bilan birovning ustidan yozsa ham bo'ladimi? Albatta. Dilida alami borning, qo'lida qalami bor. Demak, bu alam orqali kelayotgan narsa bilan bog'liq. Yoki oddiy mana birovga pichoq sovg'a qilasiz. Ustiga chuz shahrixon deb yozib qo'yilgan pichoq, chiroyli pichoq sovg'a qilasiz. Keyin ustiga hali yozib qo'yilgan, do'stim, hayotda pichoq singari keskir bo'lgin deb yozilgan. Lekin u pichoqdan sabzi to'g'rash, karish-karishdan foydalanadi. Lekin u bilan odam o'ldirish ham mumkin. Demak, pichoq bilan qalam nima ishni qilsa, nutq ham xuddi shu ishni qiladi. Bu uni g'arazli niyati bilan bog'liq. To'g'ri aytdingiz. Tegib ketmaydimi deb. Chunki men notiqlik san'ati akademiyasi ta'lim muassasasi tashkil qilganman. Va kelganda Gippokrat qasamiyodiga o'xshab turib,
ezgü işlerge seferber kılıcı bilemez. Bu nima maksadda kelip faydalanı yaptı, nima maksadda? Ana şunu örgengenden kim bu narsaga o'tish kerak. Endi bularda vaizlik, notiqlik degan tushuncha. Notiq deymiz, bu gapga chechan, uchar bir odam xolos. Shunaqa yashan. Ani qizimiz o'zi notiq gapiryapti. Hech qanaqa notiqlik san'ati bu yerda yo'q. Shunda yoqadigan gap topgan bo'lsa, bu adabiyot bilib olgan bo'lsa, yoki o'zicha bir mahmadona odam de. To'g'ri. Unga tushgan, unga laqma bo'lib ishongan buni o'zi. Aslida albatta buni mahmadonalik deyish mumkin. Aslida domla mashinik deydi-yu. Xallof firib gap. Men o'sha soxta ishbilarmonlarni ana shu firibgarlarga o'xshataman. Ular balki ishontirish qobiliyatiga egadir, balki-da, chunki ko'p insonlar aldanib qoladi. Soddamiz. Ha, aldanib qoladi-da. Men aynan bunaqalar, bilasizmi, hozirgi kunda juda ko'payib ketgan. Hozirgi kunda juda ko'p bular. O'sha internet tarmoqlarini olasizmi yoki bir mana hozir qahramonimiz gapirdilar, aldanib qoldim men. Ko'plar maqtagan edi u ayolni. Demak, shu o'sha ayol ham, o'sha mutaxassis ham firibgar. Va nima deydi? Bu zamonaviy firibgar. Yopiq firibgar. Sheriga aytdilar, sheriga aytdilar, diplomini ko'rish kerak. To'g'ri, diplomini ko'rish shu bilan birgalikda hayotiy tajribasini ham ko'rish kerak u insonni. Chunki nafaqat notiqlik deymiz, domla notiq bu hozirgi deb o'ylasak hozir shu ishbilarmonlarni. Nafaqat o'sha yo'nalishda, o'sha dietolog. Qolaversa, meditsina yo'nalishlari bor, san'at yo'nalishlari bor va hokazo va hokazo. Har birini hayotiy tajribasiga qarab ish qilish kerak deb o'ylayman men. Men avvalambor assalomu alaykum. Bitta narsaga urg'u bermoqchiman. Mana shu bugungi murojaatdan haqiqatda mana ertalab hammamizni telefon, uyali apparatlarimiz bor, aloqalarimiz bor. Ertalab turganingizda telefonimni yoqib, Telegramni ochsangiz, birdan nega 25 ta kompaniya sizga murojaat qiladi. Bizga qo'shiling, mana bu mahsulotimiz sog'liq uchun, tijorat uchun, kiyim-kechak uchun. Yana bitta narsaga urg'u bermoqchimanki, mana shu 25 ta bizning Telegram kanalimizga kelgan ma'lumotning 25 tasi ham soxta bo'lishi mumkin. Ularning ichida qaysi biri soxta, qaysi biri soxta emas degan savol to'g'ri berildi. Albatta, soxta va soxtamasni ajratib olish mumkin. Masalan, psixologiyani olaylik, men psixologman. Bugun o'sha tarmoqlarimizda, internet tarmoqlarimizda psixologlarimiz ham juda ko'payib ketdi. Chiqishlari, murojaatlari, odamlarga tavsiyalari. Aslida savol tug'iladi. Har bitta u biznes bo'ladimi, u ilm bo'ladimi, u savdo sotiq bo'ladimi? Har bitta sohani o'zini ilmiy asosi bor. İlmiy asoslar negizida nazariy ilmlar tug'iladi. Xuddi shunaqa. Biznesni rivojlantirmoqchimisiz, uni ilmiy asosini bilishingiz kerak. Psixologiyaga, odamlarga yordam bermoqchimisiz, uni ilmiy asoslarini bilishingiz kerak. Afsuski, bugun yoshlarimiz odamlarga maqsadi balkim odamlarga yordam berishdir, lekin uning tub mohiyatida o'sha boyish, odamlarni aldash orqali o'zini moddiy manfaatdorligini namoyon qilish yotibdi. Bu asosiy diqqat markazida bo'lishi kerak. Diqqat markazida bo'ladi. E achinarlisi mana shunaqa ba'zi bir soxta biznesmenlar, soxta psixologlar, soxta o'sha tijoratchilar odamlar ommani diqqatini o'ziga tortayapti va bu nuqtai nazardan o'sha odamlarni yaxshi ilmiy asosga ega bo'lgan, amaliy kunikun malakalarga ega bo'lgan mutaxassislarga bo'lgan ishonch yo'qolayapti. Eng asosiysi achinarlisi shu bo'layapti-da. Mana shu nuqtai nazardan albatta men har qanaqa mana shunaqa biznes bilan bog'liq bo'ladim, savdo sotiq bilan bog'liq bo'ladimmi, psixologiya bilan bog'liq bo'ladimmi, sog'liq, ayniqsa sog'liq. Chunki mana opa aytdilar, 6 oy shunday odamlar bor, 6 oy kuta olmaydi. Ular uchun 6 oy katta muddat bo'lishi mumkin. Shunday odamlar bor, aslida odamlarda shunaqa psixologiya bordi, ular shunday murojaat qiladi-da, 2-ta 3-ta haligi seansdan keyin natija olish istaydi. Afsuski, har qanday holatda ham, inson ruhiyati bilan bog'liq holatda ham, sog'lig'i bilan bo'lgan holatda ham, hattoki biznes bilan bog'liq holatda ham darroda daromad olish, darroda odamlarni sog'lom qilib qo'yish, darroda odamlarni psixikaga ta'sir ko'rsatib, aqlli, yaxshi inson qilib qo'yish mumkin emas. Uning uchun vaqt kerak, uning uchun sabr kerak, uning uchun mehnat kerak va albatta uning uchun hali aytganimdek ilmiy asoslar bo'lish kerak, nazariy asoslar bo'lish kerak. Va har qanday mutaxassisga murojaat qilayotganingizda mana hozir masalan, xudo ko'rsatmasin, kimdir kasal bo'lib qolsa, doktorga murojaat qilib qolsa, biz darrov aytamiz, voy,
bize doktor gibi varmıyor. Yani iki üç doktor gibi müracaat kılın diyemize. Kaysa bir arzara doğru verirse çünkü varasız. De, yok ki bu mesela, ne mi dedi? Çünkü bize doktorun fikri, ikinci doktor gibi, ikinci doktorun fikri, üçüncü doktor gibi doğru kemiği atıttık o. Demek biz kaysa manada şaşılıp, darrudu netice alış kemez. Belki aldığımızda koyduğun maksat ki, o şey, sinçkilep, tekşirip, haligi adamların fikrini organıp, kaydırmanın adı şuna hadi hareketini amalga aşırsak belki şuna hatalarını yol koymayız. Yok arada bir yaxşı gap yapardınız. Hazır ki günde cüdeyen kupayıp getişi yaptı de. Belki bana şu kupayıp getişi yatkenliği bazar talabıdır babura ki. Ne mi deyisiz? Belki bizi bazarımız boş bol gendir şu payet geçe. Yaxşı soru verdiniz. Bilesim özü tadbirkarlıydı. Cüdeyen katta bugün günde rakabet mevcut. Bu rakabetin YouTube çıkışı için bütün başlı marketing digen çünkü var. Marketing ve reklamı. Her bir tadbirkor o'zi faoliyatini davom ettirish uchun juda ham yaxshi shu tamoyillardan unumli foydalanish kerak. Ya'ni o'ziga jalb qilish kerak. Lekin to'g'ri aytishyapti, tadbirkorlarning ichida ham har xili bor, besh qo'l barobar emas. Ba'zilari umuman tadbirkor emas, siz aytganingizdek haqiqiy firibgarlar ham bor. Lekin umumiy muhitda afsuski insonlar ularni tadbirkor sifatida qabul qilishadi. Endi so'z notiqlik san'atini qanday ishlatish masalasiga kelganda, men o'zi aniq fikrim bor. Bilasizmi, bundan bir 6 yil, 5 yil ilgari men so'zlashayotgan paytimda adabiy til degan tushunchadan uzoq edim. Shevada, Toshkent shevasida gapirardim, rus so'zlarini qo'shib gapirardim. Yana qanaqa so'zlarni qo'shib gapirishimni aytmay qo'ya qoling erkaklar orasida. Lekin bundan 4 yil muqaddam hurmatli mana ustozimizni siyosatga kirib borganimda deputatlikka o'qitishayotgan paytda bir qisqa-qisqa darslar o'tilgan va hurmatli ustozimizni bittagina darslarini o'qiganman. Bittagina. Lekin shu darsda so'zni qanchalik darajada kuchliligini, notiqlikni, so'zni salohiyatini bilganman, tushunganman va o'shandan beri bularni ustoz deb aytaman va o'zim ustimda ishlash boshladim. Bilasizmi, haqiqatan ham biznesda faoliyatimda siljish bo'ldi, yaxshi tomonga. 30 yillik tajribam ichida oxirgi 5 yilda ijobiy tomonga siljish bo'ldi. Bundan tashqari, odamlar bilan kommunikatsiya qilish, siyosat borasida ham o'ziga yarasha yutuqlarga erishdim. Mana shu yerda taklif qilinganim o'zi ham buni bir isbot hisoblanadi. Lekin qadar haqiqat bu so'zni kuchini ijobiy tomonga, yaxshilikka ishlatish ham mumkin. Xuddi siz aytganingizdek, pichoqni ham yaxshilikka yoki yomonlikka ishlatgan kabi. Shuning uchun aytmoqchimanki, bu yerda ana shu raqobat maydonida, marketing maydonida tanlov imkoniyati kimlarga berilgan? Iste'molchilarning o'ziga berilgan. Darhaqiqat o'sha taklif qilinayotgan mahsulot bo'ladimi, xizmat bo'ladimi, uni olishdan oldin, hissiyotlarga berilishdan oldin uni o'rganish kerak. Uni taklif qilayotgan insonning o'zi haqida fikr bo'lish kerak. Darhaqiqat uni ma'lumoti bormi, tajribasi bormi, ijobiy natijalari bormi degan tushunchalarga qarash kerak bo'ladi. Chunki haqiqatan ham psixologlar bilan ko'p mana shunaqa munozara maydonlarida uchrashamiz. Psixologlarning ichida ham hammasi o'zini psixologman deydi, lekin oliy ma'lumotli tajribalari ham bor. Lekin 2 oylik kursga borib, o'zini psixolog yasab olganlar ham to'lib yotibdi. Shuning uchun ko'proq mas'uliyat o'ylashimcha iste'molchilarning o'zida. Yana bir narsa, o'sha erkak va ayol psixologiyasi degan narsa mana shu joyda o'rtaga kelib tushadi. Ayni murojaatda ham shu narsa ko'zga ko'rinib qolgan. Erkaklar kimgadir nimanidir maslahat yoki kimnidir maslahat bermoqchi bo'lsa, albatta oldin tekshirishadi, ko'pinchada. Tekshirishadi, natijasini kutishadi. Qani rostdan ham bo'ladimi, yo'qmi? Ayollarchi ko'proq ishonib qoladi demoqchimiz. Ayollar tezda shundoq bordi kursga, kursga bordi, bir kun ko'rdi, zo'r ekan bu deydi. Dugonalar qo'shilasizlarmi? Hammani bir qarish bilan, hammani bir qarish bilan o'lchamaslik kerak. Erkaklar hammasi ham juda tekshiruvchi maqladi yoki ayollar. Men masalan shu narsani mutlaqo teskarisini ko'rganman. Endi qarang. Bizda bitta yomon narsa bor-da. Boryatki odamlarimizda o'zida bilim yo'q. Agar masalan deyik, o'sha ozroqqina bilimi bo'lsa, ozroqqina bilimi bo'lsa, har qanday sharoitda ham soxta bilan haqiqatni ajratib olish mumkin. Mani birinchi nima? Men shu kishi dietologga bordim, nimaga bordim deyaptilar, vrachga bordim deyaptilar. Mana kompaniyada vrachlar ishlaydi. Vrachlar yaxshi oliy ma'lumotli yaxshi vrachlar. Agar o'sha vrach yaxshi vrach bo'lsa, kompaniyaga kelib bitta apparatda o'tirib tekshiradigan bo'lib o'tirmaydi. Mani fikrim shunaqa. Agar u yaxshi vrach bo'lsa, o'zi klinika ochib oladi. Yo'q bo'lmasa o'sha vrachga navbat osh toshib ketadi. Uni
qaysidir bir kompaniyaga kelib o'tirib olib, kimnidir diagnostika qilishga erkinmas ham yo'q. Hozir klinikada o'tirgan vrachlarimizda shunda tajribasiz. Men de o'sha kompaniyada o'tirgan vrachlarimiz ham, men ularga juda ham ishonchim katta emas ularga. Endi yana bitta narsa bor. O'sha mana juda yaxshi aytdilar, 6 oy ichish kerak dedilar, 6 oy kutolmaydigan nimalar bor, kasallar bor dedi. Haqiqatan ham. O'sha vrachlarimiz nima qiladi? Biladi, 6 oy kutolmaydi u kasal. Biladi, unga srochno yordam kerish nima qilish berish kerak. Biladi, bu kompaniyaning dorilari unga masalan biodavkalar yordam bermaydi hozir, lekin baribir ham tavsiya qiladi. Barbaram tavsiya qiladi. Mana ichsangiz yaxshi bo'ladi. Udarni dozada iching, katta dozada iching, ko'proq ichishingiz kerak, tezroq ichishingiz kerak va hokazo. Ularga nima qilib biz ham shu kompaniyaga o'sha odamni kiritib olish kerak. Endi bitta hammani bir qarish bilan o'lchamasi kerak deganda men nima demoqchiman? Yaxshi kompaniyalar ham bor. Haqiqatan mahsuloti juda yaxshi effekt beradigan narsalar ham bor. Faqatgina ana shu yaxshi kompaniyalar, yaxshi biodavkasi bor nimalar mana shu soxta tadbirkorlarni kasriga qolib ketyapti-da. Hammani biz tep-tekis qilib hamma soxta tadbirkor deb yuboryapmiz deb. Soxtalik faqatgina tadbirkorlik emas, hamma sohada ham bor. O'qituvchilikda ham bor soxtalik, vrachlikda ham bor, hamma sohada bor. Endi masalan men hozir bitta narsa aytmoqchimanda, qarang, kompaniyada o'sha notiqlik san'ati dedingiz, o'sha notiqlik san'ati bor odam ham bilimli odamni jalb qila olmaydi. Mana masalan men hozir o'zim bir paytlar o'sha kompaniyada ishlaganman. Hozir men ishlamay qo'yganman 3 yildan 4 yildan beri. 4 yildan beri har kun qaysidir kompaniyaga taklif bor. Chunki bilishadi, masalan, meni taklif qilishsa, menda yaxshigina notiqlik san'ati bor, jalb qiladigan xususiyatlarim bor, nimalarim bor, gapira olaman, taklif qila olaman, nima qila olaman. Yaxshi mutaxassis sifatida. Lekin men har bitta kompaniyani ko'rib, tekshirib, masalan, o'sha kompaniyaga borishga arzidimi yo'qmi, men hozirgacha birortasiga masalan rozi bo'lganim yo'q, chunki ko'ryapman. Mahsulotlari hech narsaga arzimaydi. Deylik borib u kimdir. Endi qarang, taklif qilayotgan ham siz kimni taklif qilasiz? Agar o'sha kompaniya yaxshi bo'lsa, zo'r bo'lsa, siz o'z yaqinlaringizni taklif qilasiz. Begona odam taklif qilmaysiz. Begona odamni taklif qildingizmi, bilaveringki, taklif qilgan odamni maqsadi pul ishlash. Rahmat. Yana bir narsa, Jasurbek uzr. Hozir asosan mana Sodirpon aytganlaridek, kompaniya juda ko'p. Xolismi, xolamismi qo'shilish taklif qilishadi. Yana ichiga kirib ko'radigan bo'lsangiz, agar odam qo'shsangiz, sizga sovg'a birinchi, ikkinchi o'rin. Na, piramida shaklida ketadi-da. Yana siz odam qo'shsangiz, shunaqa sovg'alar beriladi deb yana yozishadi. I bilmayman, u qanchalik to'g'ri, noto'g'ri, bu menimcha vijdoningga to'g'ri keladigan ish emas deb o'ylayman. Balki o'zini eshitishidir, yana sov birinchi o'ringa olgan sovg'asini qo'yishadi, reklama qilishadi. Bu eng noto'g'ri narsa deb o'ylayman. Keyin yana bir narsalar bo'ladiki, mana shu so'z ustam, mana shu opamizani hozirgi bilim murojaat chiqib, opamizani xatolari eng birinchi gal surishtirmaganliklari. Keyin surishtirganlar, u kech bo'lgandir, endi bilmayman, u qanaqa kimga qanaqa ta'sir qilgan. Hammaning organizmi har xil bo'ladi. O'sha organizm har xil bo'lgan sabab u dori hammaga har xil ta'sir qilishi mumkin. Balki nojo'ya ta'siri ham bo'lishi mumkin. Kimdir yoki ozadi, yoki kimgadir oshqozoniga boshqacha effekt berishi mumkin. Faqat uni doriga ta'sir qilgan emas. Boshqa sohada tadbirkorlar ham bor-da. Tadbir juda ko'p bo'ladi, juda ham ko'p. Har bir sohada bor. Odam ruhiyatini yaxshi biladi. Mana men o'zim bilaman. Ikkita ko'ki Damas tutadigan ustaxona ochgan. Endi o'zlari zo'r usta emas. Lekin o'sha haydovchilarning har kuni kelgan shikoyatlarini eshitib yurib, etiqasmi o'tirdan o'tkazishim kerak, mana mashinam balloni, gazli ballonida juda qiyin bo'lyapti, ezib yuborishdi, yana qimmat deganlarni o'rganib, bular mana shu o'zlarini aylantirib olishdi. O'sha etiqasmi o'tirdan o'tkazadigan, qo'lida hech qanaqa bilimi yo'q, ruxsatnomasi ham yo'q, litsenziyasi ham yo'q, lekin qaysidir boshqa bir tashkilot shunaqa o'tgan ma'lumotlarini olib soxtalashtirib, qalbakilashtirib olib, hammaga mana siz balloningizni ko'rdim, butun foydalansangiz bo'laveradi deb qo'yib qo'ydi. Qancha odam shunga ishonib yurdi. Mana bu shunchaki soxtakorlik emas, bu jinoyat. Jinoyat, jinoyat, eng katta yomon jinoyat. Endi javobini beryapti hozir. Qancha gazlar portlab ketdi. Lekin odamlarning soddaligi, birinchidan arzonlik qiziqqani, men aytaman bu arzon ekan, keyin navbatchi o'tyapman deb o'zlarini o'zda birinchi o'rinda iste'molchini o'zi. To'g'ri to'g'ri aytyapsiz, men tasdiqlayman. Bilasizmi, insoniyatni bir kamchiligi shundan iboratki, biz doim oson yo'lni qidiramiz. Lekin hayotda muvaffaqiyatga erishish bir sirlardan biri oson yo'l turganda qiyin yo'lni tanlash. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, buyuk insonlar doim qiyin yo'ldan yurishgan va muvaffaqiyatga erishgan. Endi o'sha tarmoqli marketingchilar aynan shu nozik nuqtani, kerak bo'lsa og'riqli nuqtani juda ham yaxshi bilishadi va shuning uchun
3 ay, 6 ay cismani terbiye kılıp, başka kıyın işlerini kılıp azıştan kure, bitti yine darını içersiniz. Yok ki bu mesela daimi darını içip barasız ve azasız digen bir düşünce gege. Hatta ki eğer ayarlar bilse kere, bundan 15 yıllar mukaddem, Tayland ve Kıtay'dan keltirilgen darılar hap keltirilgen. Bu gicceler bugün. İnsanın ne fakat azdırgen, doğru netice bölgen, lakin başka ağır keserliklerle alıp gelgen. Şunun için etmekçimen ki insanların özüge telloğuge bağlı, ularını ben yine bir madde etmemen ki tarmaklı marketing diyem yakışıları var. Hamasını bitti tamamen ki buruşuna doğru böyle. Ben bitti sırrı açımen, beni ham işte tarmaklı marketingi işe kabul kılışke, teklif kılışke. Bitti sohbetten otkenimden kiyin, yani bitti dostuma bağırken, bana şu yerde yakışı aylık vererken, yakışı pul tapısı bularken, tadbirkarlı kısı bularken. Lekin iki elimiz kırgenden kiyin, iki saat yetken menge. Albatta yaxshi mablag' ishlab halol yo'l bilan kim xohlamaydi. Lekin o'shini tahlil qilib har bitta nuqtaga e'tibor berganimdan keyin do'stimga ham o'zimga ham yo'q degan bir xulosa qilganman. Shuning uchun qarz ikki qo'ldan chiqadi. Birinchidan tadbirkorlar o'zi halol bo'lish kerak. Har qanday holatda ham birovni haqiga xiyonat qilib, yolg'on gapirib, muttahamlik qilib pul topish bu harom. İkinci tamamen istimalçılar ham kuşar buluş gerek. Her bitti hizmet türü, mahsulatını alıştan aldın, yaşlılıp urganıp, bunu hazır gibi payda internet var, kitaplar var, şundan okup durup, ana ondaki karar kabul kılış gerek. Yani bir tanesi, o şu, bana cüze kup kampanyada tarmaklı marketing de işleydi de. Tarmaklı marketing, bizde Respublikamızda yaşlı organlanmagan, tarmaklı marketinge hazır geçe baha berilmagan bizde. Tarmaklı marketing yaxshi mi, yok ki yomon mu? Juda ko'p kompaniyalar shu internet orqali hali taklif kiritayotgan kompaniyalar ham, real ishlayotgan kompaniyalar ham, arendalar ochib yoki joy olib naqlayotgan kompaniyalar ham hammasi o'sha tarmoqli marketingda ishlaydi. Lekin shu paytgacha bizda respublikamizda tarmoqli marketingga yetarli e'tibor berilmaganligi uchun, masalan, yetarli baho berilmaganligi uchun qaysi tomonlari yaxshi, qaysi tomonlari yomon, qaysi tomonlariga e'tibor berish kerak kirayotgan paytda mana shu narsalar o'rganilmaganligi uchun juda ko'p kishilar mana shu soxta tadbirkorlarga uchrab qolyapti. Buni asosiy sabab mana shu. Mana chet ellarda qarang, chet ellarda tarmoqli marketingga yo'l ochib qo'yilgan. Bemalol masalan xohlagan kompaniya bitta Amerikani o'zida masalan deylik minglab tarmoqli marketing kompaniyasi. Hozir mavzuyimiz tarmoqli marketing bo'lib ketib qolmasin. Mana shu dietologlar, dietologga borganlar hamda dietologim nima qiladi? Mana masalan siz agar ikkita kishini olib kelsangiz, sizga masalan keyingi nomimiz masalan bepul. Ko'ryapsizmi? Bu yerda ham o'sha dietolog ham masalan tarmoqli marketing deb ko'ryapsizmi? Masalan, mana ikki kishini olib kelsangiz, sizga 50% skidka. Marketing. Mana shu narsalarga ishonib, yo'masam mana doktor dorisini qarang, o'zimiz vrachga boramiz. Vrach bizga masalan lechenie hurmatli hamkasblar. Mavzudan chetga chiqmasdan turib, bitta hozir biz soxta ishbilarmonlar haqida gapirsak yaxshi bo'lardi, chunki vrachga borasiz-ku. Vrach masa sizga lechenie yozadi. Lechenie yozadi. To'g'ri. Davolanasiz, lekin masa foyda qilmaydi. Endi bitta narsani men aytaman, aslida mana shu bir-birimizni eshitib bilarmonlar ham, soxta ishbilarmonlar ham. To'g'ri, ma'lumotga ega bo'lish kerak, o'qish kerak, mijoz. Va hokazo va hokazo. Lekin hozir men o'zimcha o'ylayapman. Soxta ishbilarmon ham juda ko'p ustidan ishlaydi. Qachondir mijoz bo'lgan u ham. Mal balkim. Lekin o'sha ularni o'sha notiq desak qo'shnilar ichida. Haqiqatdan ham gapirish san'atini o'rganishni boshlaydi ular. Odamga ishontirish uchun maqsad pul topish. Demak, ular ham o'z ustida ishlashni boshlaydi ular. Va ishontira oladi ko'p ming million odamlarni ham. Mana bitta misol keltiraman-da. Chorsuda tufli sotadigan bir ikkita odam bilaman-da, qarab turaman, ko'p kuzatganman, domla siz kelmang iltimos deb qo'yadi. Chunki uning usulini bilaman. Nima qiladi? Bittasi kun bo'yi 10 ta ham sota olmaydi. U 50 ta, 60 ta sotadi. Nima qiladi? Keling bu yoqqa dedi. Bunday odam chaqiradi. Ey, ko'r xaridorimiz bu yoqqa keling. Asl bilan dermantenni farqini bilasizmi? Asl teri mana bu yoqqa keling dedi. Haligida kelgandan keyin bunday qaradi-da, u yoqqa qaraydi. Ularga qarab, bu yoqqa qarasangiz-chi, mana asl mol bu yerda deb darrov o't oldirgichni olib, mana ko'ring, asl charim dedi. Keyin ko'rsatgandan keyin yana oling, oling, pulingiz o'zingiz bilan ketadi. Ishlatayotgan so'ziga qarang. Pulingiz o'zingiz bilan ketadi dedi. Yana u yoqqa qarab turadigan bo'lsa, ay, asl mol bilan buni ko'r xaridormiz, mana oling. Men necha yildan buyon shu yerda shuni sotaman. Agar sizga tepib-tepib kelsa, oling buni. Agar sizga yoqmasa, keyingi yil olib keling, men sotib olaman, qaytarib olaman dedi. Ikki dunyoda inson bir yil kiyganini olib kelib beradimi? U biladi uni.
Mana gördünüz mü? O'sha. Shuning uchun men so'zga ta'rif bergan paytda ko'proq ishlataman aka Saodat Meliko'ziyev bilan. So'z buzadi, so'z tuzadi. Olqish ham so'z bilan, qarg'ish ham, obodlik ham, barbodlik ham, omonlik ham, yomonlik ham, bunyodkor g'oyalar ham so'z bilan, buzgunchi, vayronkor g'oyalar ham so'z bilan. Kim uni qanday ishlatsa, o'limgacha olib boradi. Qanday ishlatsa, shunga xizmat qilaveradi. Ana shuning uchun biz ko'p narsani bilishimiz, anglashimiz kerak. Uni ilmiy asosi rahmat. Auditoriyada ham yoshlarimiz o'tiribdi. Shu soxta ishbilarmonlarga aldanib qolgan paytlaringiz bo'lganmi, Gulchiroy? Assalomu alaykum avvalambor. Yo, menda unaqa holat bo'lmagan, lekin men o'zi hayotda ham, ayniqsa yoshlar orasida hozirgi kunda o'zim uchratganman. Ya'ni bu hozir ovozli murojaatimizda bu dietologga borgan ekanlar. Men uchratganman buxgalteriya hozirgi kunda yoki bo'lmasam til o'rganish bo'yicha yoshlarimizda ko'proq nima deydi? Birovga bilim berish o'rniga keladigan mablag'ni, keladigan foydani o'ylaydigan bo'lib qolishgan. Mana beradigan savolim Bobrikiga bo'ladi. Savolim shunday iboratki, hozirgi kunda oliy muassasalarda o'qibmas, o'quv markazlarida 2 oylik, 3 oylik kurslarni tugatib, oddiy sertifikat olib ham o'zini shaxsiy qanaqadir masalan, kosmetologiya yoki bo'lmasam buxgalteriyaga o'xshagan kurslarni joyi ijaraga olib, shunaqa o'zini tadbirkorligini yo'lga qo'yayotgan odamlar juda ham ko'p. Davlatimiz tomonidan shu narsalarni, shu kabi oddiy sertifikatlarni olib o'zini tadbirkorligini yo'lga qo'yayotgan odamlarga qanaqadir choralar ko'rilganmi yoki ko'rilishi kerak bo'lgan qanaqadir yo'llar bormi? Juda ham yaxshi kundagi dolzarb savolni berdingiz. Qaysidir ma'noda siyosatga ham bog'liq. Bilasizmi, dunyoda, jahonda, ayniqsa bizga o'xshagan rivojlanayotgan davlatlarda ijtimoiy tadbirkorlik degan tushuncha bo'lgan. Ya'ni muvaffaqiyatga erishgan, yoshi ulug', ishini yo'lga solib qo'ygan tadbirkorlar. Bobur aka, ijtimoiy tadbirkorlik haqidagi gapni to'xtatib turamiz. Bizda ijtimoiy reklama bor, ana undan keyin ijtimoiy tadbirkorlik ko'tamiz. Rahmat. O'ziga erishi salohiyatga ega bo'lgan, yoshi katta bo'lgan, ishni yo'lga qo'yib qo'ygan tadbirkorlar o'ziga shogirdlarni yig'ib, 10 ta, 15 ta o'sha mahalladan yoki shart emas, o'sha atrofdagi insonlarga tadbirkorlikning asoslarini o'rgatishadi. Moliyaviy savodxonlik, marketing, management kabi oddiy masalalarni o'rgatishadi va shogirdlar chiqarishadi. Bizda ham xuddi shunga o'xshagan sharoit yaratilyapti. Barcha imkoniyatlar berilyaptiki, tadbirkorlik rivojlansa, hammaga qulay bo'ladi. Soliqlar to'lanadi, ish o'rinlari bo'ladi. Shundan kelib chiqib, bugungi kunda mahalla yordamchilari degan tushuncha bor. Mahallada hokim yordamchilar. Ular ham aynan shu ish bilan shug'ullanishadi. Bu bilan nima uchun shunaqa qilinganki, bizda vaqt yo'q. Biz tez qilishimiz kerak buni. Shuning uchun iqtisodchilarni yo'naltirilgan, bu bir yo'nalish. Ikkinchi yo'nalish esa davlat vazirliklari tomonidan ana shunaqa o'quv markazlarini tez tashkil qilib turib, qo'llab-quvvatlashyapti. Va shuni fonida, shuni atrofida boyiga ta'kidlagandaki firibgarroq bo'lgan tadbirkorlar ham o'sha kurslarni ochishyapti. O'zlarida asos yo'q, o'zlari tadbirkor emas, o'zlari o'sha sohani juda ham chuqur bilishmaydi. Lekin bir-biridan ko'rib, bir-biridan nusxa olib, xuddi shunaqa tadbirkorlik joylarini ochib qo'yishgan. Shuning uchun men aytmoqchimanki, ularda ham isbotlaydigan mexanizmlari bor. Bir ikkita odamlarni olib kelishadi, mana shu yerda o'qidim, men muvaffaqiyatga erishdim deyishadi. Lekin siz o'zingiz tanlovingiz bilan surishtirib ko'ring. O'sha yerda o'qigan insonlar haqiqatda o'zini olgan bilimidan qoniqdimi? Haqiqatda muvaffaqiyat erishdimi? Yoki bo'lmasam sizga o'xshab qapsalasi bir bo'ldimi? Shuning uchun aytmoqchimanki, asosiy masala bu yerda pul aralashgandan keyin juda ehtiyot bo'lish kerak. Asosiy masala o'zimizdan. O'zimiz yaxshilab talab qilishimiz kerak, bu narsani o'rganishimiz kerak. Mana shu o'rinda bitta gapni aytmoqchiman. Bu mavzu baribir juda ham keng mavzu. Ko'plab gaplarni gapirish mumkin, juda ko'plab faktlarni keltirish mumkin, ma'lumotlarni keltirish mumkin va bizga aynan shu mavzu yuzasidan bir emas, bir nechta murojaat kelgan, agar ruxsat bersangiz. Bitti, zaril joyi qolib ketdi. Ikkinchi murojaatni tinglaymiz, ana shundan keyin. Ming bor uzr, eng nihoyasida nima qilish kerak, choralar ko'rilyaptimi degan savolni berdilar. Ana shu masalada men ham shu savolni bergan bo'lardim. Ana shu o'quv markazlaridagi faoliyatni tekshiradigan va ularga baho beradigan tamoyil hozirgi kungacha yaratilmagan. Shunga e'tibor berishimiz kerak. Chunki o'sha xul quruq baravar yonadi deyishadi-ku, o't ketgandi. Kimlargadir haqiqatda yordam berish kerak, qo'llab-quvvatlash kerak, lekin kimlarnidir o'sha faoliyatida agar firibgarlik alomatlari bo'ladigan bo'lsa, uni cheklash kerak.
Rahmat fikirler için. Biz devam etmemiz. Keyinga audio murojaatni tinglaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli studiya mehmonlari. Sizga bir mavzu bo'yicha murojaat qilmoqchi edim. Yaqinda bir tanishimning tavsiyasi bilan biznes treningga bordim. Treningga tumonat odam yig'ilgan edi. Boshda bitta mo'jiza kutgandek qiziqib o'tirdim. Lekin soat millari trening vaqti tugaganini ko'rsatgani sari borganimga afsuslanib ketdim. Chunki bu treningdan o'zim uchun hech qanday yangilik, ichimga foydasi tegadigan biror bir jo'yali fikr ola olmadim. Yangilik yo'q. Aravani quruq olib qochishadi. O'tirgan joyimda notiqlikni o'zlariga qurol qilib, qo'shtirnoq ichidagi soxta ishbilarmonlarning dastidan dod deya hayqirgim keldi. Cho'ntagimdan ketgan mablag'dan tashqari ovora bo'lib borganimga, vaqtim ketganiga achindim. Soxta ishbilarmonlikni o'zlariga kasb qilib olganlarning vijdonlari qayerda qoldi? Notiqlikni o'zlariga qurol qilib olgan soxta ishbilarmonlar nahotki odamlardan uyalishmasa? Vijdonlari qayerda qoldi? Shu savolga javob bering. Hayotiy misollari bor. Muzaffar akani o'zlari ham cho'chishganlar. Avvalo assalomu alaykum, hurmatli ustozlar, hurmatli ekspertlar. Darhaqiqat bu mana boshimda ham o'tgan bu sinov. Bir ayol kishi biz oilamizga bir yaqin inson aytdilarki, bir joyda yangi bir shu klinikaga o'xshagan narsa ochilibdi, mutlaqo bepul ekan tekshirish. Biz hayron qoldik. Nimaga bepul dedim desam, bu yangi ochilgan joy ekan, o'ziga haligi mijoz yig'ish uchun shunaqa joy ekan, boringlar, men nomimdan borsanglar bepul tekshirib qo'yadi dedi. Hozir aksiya bo'lyapti. Ha, keyin o'zimni yaqin insonimni xullas aytki, shunaqa olib borib kelyapman, xo'p dedim-da, bordik. Keyin telefon raqamlarini berdi, manzilini aytilarsa telefon qilsanglar o'zlari kutib olar ekan. Men hayron bo'ldim, shunaqangi bir keyin imkoniyatlari bor ekan-da, agar o'zlari kutib olsa-da, keyin telefon qilsam, qayerdasiz, shu yerdaman, bundoq yurasiz, bundoq yurasiz, xullas bitta kvartal ichiga kirdim. O'zi chiqib kutib oldi haligi odam. Ha, kelinglar qani marhamat dedi, bir ko'p qavatli uyga yetakladi. Men hayron qoldim, qanaqa klinika bo'lishi mumkin bo'ldi dedim. Kirsak bir ikki xonami, uch xonali kvartirani ijaraga olgan. Kirsangiz bo'mbo'sh haligi joy. Na gilam bor, na stol, stul bor, bo'mbo'sh, bir kichkina bir apparat qo'yib qo'yibdi. Men hayron bo'ldim, keyin xo'p, oxirida nima bo'lar ekan deb kuzatdim-da, keyin tekshirdi. Tekshirdi, bir 20 xil, 30 xil kasallikni aytib berdi. Endi dedi, maslaga tekshirishimiz bepul dedi, faqat bitta narsa bor dedi. Dorini meni o'zimdan olasizlar dedi. Bitta kursi dedi, palon million bo'lib ketdi hali narsani. Shu narsani olsangiz dedi, mutlaqo tuzalib ketasiz dedi. Keyin aytdim, mayli bo'lsa bir o'ylashib ko'ramiz, boshqa kelamiz dedim. U narsani misol uchun hali bir so'z ustasi Avazoxon aytdi, o'z biladigan kasallik o'ziga hammada bordi, misol uchun uyqus buzlar ekan kechasi, qo'lingiz og'rir ekan boshqa. O'z biladigan narsani o'ziga yana qaytarib demoqchimanki, haligi joyda savol beraman desa savol berishga ham qo'ymayapti. Haligi shunchalik darajada notiqliklari. Shunaqangi so'zga usta haligi odam. Nima demoqchiligingizni oldindan bilib turgandek go'yoki. Og'zingizni ochishni qo'ymaydi. Tap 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 tap. Oxiri haligi joydan xo'p deb qutulib chiqib ketasiz. Bo'lmasam ilojingiz yo'q. Xo'p, shu dorini olaman desangiz, keyin qo'yib yuboring. Bo'lmasam ungacha shunaqangi ertalabdan qozali tukli sotgan odam aytibdi, shunaqa. Shunaqangi so'zga usta bo'ladiki, taslim bo'lib chiqib ketmasdan ilojingiz yo'q. Demoqchimanki, juda ham ehtiyot bo'lmasa hozir odamni yengib qo'yadi bular. Juda ham kuchli, men psixolog desa ham bo'ladi bularni. So'zga juda ham usta, o'sha nima deydi? Juda ham kuchli qurollar bo'ladi o'sha so'z bilan bularni. Oramizda yana klinika rahbari o'tiribdilar, Zamira opa. Nima deysiz? Shu kunlarda hammalar fikringizga qo'shilaman. Haqiqatdan soxta tadbirkorlik juda ham ko'payib ketmoqda. Bularni fikrlariga ham qo'shilaman. Shunaqa bir kichkina apparatchalar olib kelib olishadi, yumda kompyuterchalar nima qilib anaqa qilishadi de, keyin kimlardir kimgadir tavsiya qiladi, tanishlariga tavsiya qiladi. Bular borishadi, ishonib bepul, mutlaqo bepul bo'ladi. Tekshiradi, boshqa qiladi, ana undan keyin boshlanadi pul ishlash. O'sha o'tar-o'tmas dorilarni, o'sha soxta dorilarni o'tkazishga harakat qilishadi. Tabiiy o'tli deb aytishadi. Endi shu kunlarda, hozirgi kunda juda ham kompaniyalar kuniga farmatsevtika, kuniga klinikalar ochilib ketyapti. Chasniylardan juda ham baribir ehtiyot bo'lish kerak, lekin chasniylarda ham juda ham xususiylardan, lekin xususiylarda ham shunaqa yaxshi bilimi kuchli doktorlarimiz o'tiribdi. Men hech qachon doktorlarimizni qoralamayman, mehnat qilishyapti. 3-ta 4-talab joylarda ishlaydigan doktorlarni bilaman. Odamlari, ochurtlari juda ham ko'p doktorlarni bilaman. Men prosta bitta nima qilib solishtirish
qilishadi. Keyin birdaniga dorilarni, mahsulotlarni ichish kerak emas. Mana masalan, birinchi murojaatchimizga ham ozgina fikrlarim xayolimdan ko'tarildi. Boya gapiraman deganimda. Qisqasi, ularga ham aytmoqchi edimki, o'sha olgan, ichgan dorilarning hammasini sastavi bor. Sastavida xo'p boshqacha yozgan bo'lsin. Mana gematologiya markazlarimiz bor, qon quyish markazlarimiz bor. O'zimizni oldingi balnitsalarimiz bor, o'sha oldingi o'zimizning eski davlat balnitsalarimiz bor. O'shalarga borib, mana shu dorilar mahsulotlar to'g'risida azgina tajriba olishsa bo'lardi ichishdan oldin, iste'mol qilishdan oldin. Hozirgi kunda soxta tadbirkorlar deyotganingizga tadbirkorlar xursand bo'lib juda ham ko'p. Men rosa xursand, ya'ni xursandman tadbirkorlarni hurmat qilaman, chunki ular mehnat qiladi. Mana aytishganidek, mana akamizga aytishganligisidek tadbirkorlar mehnat qanaq qilib, qanaq qilsam pul topaman, boshqa qilaman. Hali ko'p boyib ketsa, birdaniga pul ko'payib ketsa, betta o'sha dorilarni chiqarayotgan har bitta sastavini o'rganib chiqib, Sog'liq saqlash vazirligi, ministrlar, keyin litsenziyalar olgandan keyin xalqqa taqdim etilinadi. Lekin ichki litsenziyalar qilib ham ishlatayotgan juda ham ko'p korxonalar ko'payib ketdi. 5 xil dorisi bor, 3-4 xil dorisi bor, yoki 10 xil, 20 xil dorisi bordi. U dorilarni ishlab chiqarishadi-ku. Mahsulot bir xilda bo'ladi, lekin ishlab chiqarib bo'lgandan keyin o'sha nomini har xil qilib qo'yib chiqarib yuborishadi. Rahmat fikrlaringiz uchun, lekin bitta o'zbek xalq maqoli bor, bir balosi bo'lmasa shudgorda quyruq naqilur deydi. Shuning uchun ham aziz muxlislar, aziz teletomoshabinlar, agar sizga arzon nimadir dori tavsiya qilishayotgan bo'lsa yoki tezda ozib ketasan deyishayotgan bo'lsa, u yerda qandaydir qarmoq bor baribir. Ehtiyot bo'laverasiz. Marhamat. Bizda hozir SMS'lar yetib kelgan, Jasurbek. Assalomu alaykum. Hamma kasbda ham bor firibgarlik debdilar. Lekin vrachlarda bunday bo'lishi mumkin emas. Axir bu yerda inson hayoti turibdi-ku. Bu masalaga jiddiy qarash kerak. Rahmat oldindan deb bir muxlisimiz yozib yuborganlar va yana SMS yetib kelgan. Men Parvinaman. Meni fikrim birovga emas, har bir kishi o'ziga ishonish kerak. Qadimda ham ota-bobolarimiz hech qanday psixologga, dietologga uchrashmagan. Hozirgi kunda esa tushunish kerak, hamma narsa zamonaviy, sivilizatsiya deganlardek hamma mana shunday kasb egalariga yugurishyapti. Asosiysi mehnat qilish kerak debdilar. Marhamat, fikrlaringizni davom etamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Shuncha ustozlarni bizga fikrini eshitdik, juda ham to'g'ri gapirdilar. Menda shunaqa narsaki, Rumiy hazratlarining shunaqa fikrlari bor-a, yo asling kabi ko'rin yoki ko'ringaning kabi bo'l deb. Buning uchun hammada qiyindi, hammani hayot ustozi, muallimi bo'ladi. Balki mana shunaqa soxta ishbilarmonlar jamiyatimizga kerakdir. Chunki ular bizga ustoz bo'lishi mumkin, o'zlari bilmagan holda albatta. Chunki hamma bir tekisda teksa ketsa, biz hayotni tekis deb qabul qilamiz. O'nqir cho'nqirlariga tushmaymiz. Shu insonlarni borligiga shukr, chunki ular oddiy insonlar emas. Ustozlar aytgandek, ular o'zini ustida ishlagan aqlli inson. Ular pantiga albatta. Biz jamiyatni o'zgartiruvchi harakat qilmaylik azizlar. Biz o'zimizni o'zgartiraylik. Chunki islohot dunyoni o'zgartirish, o'zlikni o'zgartirishdan boshlanadi. Ular bo'lmasa bu ishga qo'l ura olmaydi. Ular juda aqlli. Ular aqlli insonlar. Qarang, ularni boriga shukr. Ma'ruzalarini, agar ularni ma'ruzalarini tinglasangiz, ular har doim bilasizmi, shunaqa kuchli misollar keltirishadiki, mana masalan deydi, bitta misol keltirishadi. Edison deydi, mana lampochkani ixtiro qilguncha deydi 10 mingta tajriba o'tkazgan ekan. 10 mingichisida mana nima yozgan ekan. Mana shunaqa muvaffaqiyatli bo'lgan ekan, keyin boyib ketgan ekan va hokazo va hokazo. Yoki masalan Fordni keltirishadi, mana keltirishadi. Endi qarang, lekin konkretni masalan o'sha trening o'tkazayotgan odamni o'ziga agar bitta kompaniyaga taklif qilsangiz, maqsad pulim yo'qda deydi. A o'zingni puling yo'qsan, qanday qilmasa deb odamlarga masalan deb tadbirkorlik qilishni, masalan pul topishni nima qilishni o'rgatyapsan? Saodat opa, qanday qilib o'rgatishyapti ular? Singlingizni javob savollariga bitta javob bersam maylimi, qisqagina. Yaqinda bir post o'qidim ijtimoiy tarmoqlarda, inson g'isht kabi ekan. Ya'ni g'ishni qanchalik kuydirsangiz, qanchalik qizdirsangiz shunchalik pishiq bo'lar ekan. Insonlar ham xuddi shunaqa. Demak, nafaqat inson, jamiyat ham xuddi shunaqa. Siz gaplaringiz tasdiqi. Bitta motivatorlik kursi ochsangiz bo'ladi. Rahimboy aka, mana notiqlik san'atini eng mohir notiqlardan biridi. Juda ham yaxshi biladi. Umuman insonlarni o'ziga jalb qilish uchun yoki mana hozir singlimiz aytgandek, birorta bir kompaniyani yaratish uchun, soxta kompaniyani yaratish uchun avvalambor imij yaratish kerak. Chunki mana aslida
gapning tagida gap bor. Odamlar gap chiroyli gapirish orqali, o'zini namoyon qilish orqali, o'zidagi ozgina bo'lgan bilimini ko'pirtirib, chiroyli ko'rsatish orqali sodda, asosiysi. Masalan, men, Rahimboy akam, yoki Bobur aka, yoki shu o'tirgan odamlar darodi, shunaqa soxta firibgar ishbilarmonlarning gapiga ishonib qolmaymiz. Soxta insonlarni psixikasiga ta'sir qilishga harakat qiladi-da va bu yerda Rahimboy aka notiqlikni o'zini elementlari bor. Odamlarga ta'sir ko'rsatish elementlari bor. Qaysi elementlar? Demak, o'zingizdan hali odamni tabi so'z bilan, suvni tabi muz bilan, taomni tabi tuz bilan deydi-ku. Bu hammasi ta'sir bilan bog'liq bo'ladi. Endi mana shu o'rinli ta'kidlab turibsiz, bizlarda bir shunday xususiyat borki, darhol haliga ishonib ketaveramiz. Faqat biz uni nega bunday degan tomonlarga e'tibor qilmaymiz-da. Chunki bu qandaydir ta'sirini o'tkazish uchun so'z imkoniyatlaridan har xil foydalanadi. Hali aytganingizda juda tajriba bu. Rosa pishgan, g'isht bo'lib pishgan. Loyg'ishli emas, butunlay boshqacha bo'lgan. Ana shunga o'xshab turib, o'sha haligi mag'lubiyatlar bo'lgan, u bo'lgan surilgan. Lekin yaqinda til markazi bo'yicha menga bittasi murojaat qilyapti. Aka, sizni eshitdim, notiqlik bo'yicha men ochmoqchiman. Dars beruvchi o'qituvchingiz kim dedim. Sizni taklif etmoqchimiz dedi. O'zi oldin tayyor bo'lish kerak-ku buni. O'zida bo'lmasa qanday qilib tarbiyalangan odam tarbiya beradi. Ta'lim olgangina ta'lim beradi. Bu oddiy mantiq-ku. Har qanday notiq nutq mantiq, mantiqiy asos bo'ladi. Keyin shu o'rgatayotgan men hozir internet tarmoqlardan ko'rib turibman. Har xil yozuvlar o'zi tildan o'rgatyapti. U arab tilini o'rgatadimi yoki ingliz tilimi qaysi? O'zbek tilida yozadiku aynimizni qiyoslab yozgan bayda o'zbek tili g'ij-g'ij xato turadi-da. Bu qanday bo'ldi? Bu qanaqa o'rgatyapti? Bu arab tilini o'rgatadi, ingliz tilini o'rgatadi, o'zbek tilini emas. Yozuvi o'zi endi men ko'proq o'zbek tilidagisiga e'tibor qilaman-da, unda bunday bo'ladi. Ana shu xatoliklarni ko'raman. Mana bugun 1999 yil 17 noyabr kuni UNESCO'nun bu taklifiga binoan tasdiqlangan butun jahon ona tili kuni, xalqaro ona tili kuni bugun. Bugun shunday. Butun jahon. Shunday ekan, mana shu tilga munosabat doirasida biz oldin o'zimiz savodli bo'laylik. Savodxonlik bo'lmasa qanday bo'ladi? Mana bizda bugun Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti, Milliy tadqiqot universiteti hamma professor o'qituvchilardan talabalargacha diktant olyapmiz Savodxon. Chunki o'zi fikrini emin erkin ham yozma ham og'zaki tarzda yetkaza olmasa, bu Savodxon bo'lmasa, demak ma'naviyat peshvosi ham, ma'rifat ahli ham bo'la olmaydi. Mana shu tomonlarga endi hozir aytayotgan savolingizga bir soat gapirishim mumkin Saodatxon. Shuning uchun bizning asosiy maqsadimiz demak o'sha fikrimizni xolis, oqil, odilona tarzda yetkaza olish va haligi g'arazli maqsadlar, g'ayrli usullar bo'lmasligi kerak. Ustozning gaplariga bitta qo'shimcha qilmoqchiman ruxsatingiz bilan. Bilasizmi, so'zlarim boshida, ko'rsatuvning boshida so'z bu kuch dedim, notiqlik bu kuch dedim. Qaysi kuchki tadbirkorlar ham, boshqa insonlar ham agarda maqsadga erishish uchun hissiyotlarga uyg'otish orqali, so'z orqali muvaffaqiyatga erishsa, bu o'sha ishni uddalashadi. Buni oddiygina manipulyatsiya deyishadi. Manipulyatsiya hissiyotlarni o'ynash orqali maqsadga erishish. Shuning uchun har doim sizlar masalan eshitganmisizlar yo'qmi? Skript degan tushuncha bor. Bor. Sotuvlarda tayyor qilib qo'yilgan har bitta savollarga javoblar bo'ladi. Shu chiroyli tarzda talaffuz qilinadigan, insonning hissiyotiga ta'sir qilinadigan tayyor javoblar bo'ladi. Buni yodlatiladi. Shuning uchun aytayotganimdek, buni yaxshi maqsadda ham, o'zini yaxshi sifatli mahsulotini sotish uchun ham ishlatish mumkin. Yoki bo'lmasam soxta, insonga zarar keltiradigan mahsulotni sotish uchun ham ishlatish mumkin bo'ladi. Shuning uchun Bobur aka, manipulyatsiyalarga e'tiroz bildirish uchmaslik bo'yicha masalan shaxsan men o'zim ham treninglar o'tganman. Marketing, menejment 30 yillik tajribam bor. Lekin bundan ko'ra men muhimroq ana shu hissiyotlarga berilmaslik, to'g'ri qaror qabul qilish uchun psixologiya nuqtai nazaridan biznes psixologiya degan tushunchani kiritib, men o'zim treninglar olib boryapman. Shuning uchun eng muhimi singlimiz aytgandek o'zimizga bog'liq hamas. Boburjon, keyin bizlar Bobmuratdek ovoz manipulyatsiyasi ham bor. Mana mutaxassis. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bittasi shundoq kelib, sizni mijozingiz. Ishbilarmon, lekin u sizda siz mana tadbirkorsiz, u tadbirkor ishbilarmon. Nimalari, mollari hammasi sifatli.
Lekin o gapirishni bilmayapti. Sotib olishni bilmayapti. Mana bu yerda soxta tadbirkor o'tiribdi. U sifatsiz mollar. Lekin bu shunaqa chiroyli gapiryaptiki, timbri go'zal. O'zini tortyapti. Anu u gapda yo'q, u ishda bor. A, lekin omi nima? Mijoz. Hali mijoz. Mahla bo'lib bunda olib ketadi. O'shaning uchun mana men hozir gapirishmayman, nafas bilan bo'lyapti. Demak, nafasni ham o'rni juda katta. Nafaqat so'z bilimdonligi. Uni ichida nafas, ovoz tembrini ham hatto ishlaydigan insonlar bor. Ovoz tembri go'zal bo'ladigan bo'lsa, xohlang, xohlamang, ishbilarmon, ishbilarmon yaxshi bo'lgan taqdirda u gapirishni bilmasa, baribir ovoz, nutqi ustida ishlagan soxta ishbilarmonlar yutib ketadi. Yoki qarang, psixologlar bo'ladi, tadbirkor juda yaxshi psixolog bo'ladi. Mana masalan, men o'g'limni o'qishga kirgizim kerakligini bilgan. Hozir juda ko'payib ketdi shunaqa, bilasizmi? Soxta o'quv markazlari, ali firmalar o'qishga kirgizib qo'yaman dedi. Siz jon-jon deysiz de. Mana shunaqa qilib nechtasi aldanib qolyapti. Bo'yi aytganimizdek, baribir biz o'zimizni tekshirishimiz kerak ekan. O'sha haligi o'sha firmani men litsenziyasi bormi, yo'qmi ham so'raganim yo'q. Nima ham bo'ldi madim? O'g'lingiz falon joyda o'qiyapti dedi. Keyin miyam ko'rdi. O'qiyotgan bo'lsa, nima menga bir hujjat kelmaydi, bir nimaga bunaqa bo'ldi? Men o'zim voqelik oliy ma'lumotli bo'lib turibam, shunga ishonib qolganman de. Ular yaxshi psixologlar, shunaqa ishontirib qo'yadi. Biznes trenerlarchi hammani o'rgatadi, yuzlab, minglab odamlarni o'rgatmoqchi bo'ladi, lekin o'zini muvaffaqiyatga erishgan biznesi bormi desa, yoki yolg'on gapiradi. Asos bo'lmaydi. Men bunday qilganman, bunday kompaniya ochganman, asos bo'lmaydi. Yoki bo'lmasa, umuman o'zini chetga oladi. Qayerdandir kitob o'qib olgan, hozir YouTube bor. YouTube'dan shuni tarjima qilib, ingliz yoki rus tilidan tarjima qilib, ko'plab odamlarni o'zini ketdan bor. Lekin o'zini birinchi o'zi qoyillatib qo'yish kerak, o'zi muvaffaqiyatga erishib qo'yish kerak, isbot kerak. Ana undan keyin uni ishon ketidan yurish kerak. Juda katta tadbirkorlarimizni treninglar o'tishadi, lekin ular birinchidan bir sim olishmaydi. Zafar Hoshimov, Murod Nazarov ko'rgan bo'lsangiz kerak, trening o'tishadi. Nima ular 200-300 dollar pulga muhtojmi? Ular o'sha kasbini, mahoratini o'rgatish niyatida xolis yurakdan yordam berish uchun qilishadi. Lekin umrida biror bir ishni uddalamagan, eplamagan bolalar hammaga olib chiqib, notiqlikni chiroyli o'rganib olishgan va o'sha quruq aravani olib qochib, shunaqa holatlar ham oralarida Bobaka yaqinda mana shunaqa Jasurbek shunaqa menda holat bo'ldi, qo'ng'iroq bo'ldi deb menga. Telefon ko'tarib, shunaqa chiroyli muomala bilan gapirilyapti, shunaqa chiroyli ovoz bilan butun bir tashqi nimam hammasi, fikrim ham hammasi o'sha telefonga ketib qoldi deb menda. Keyin ular menga kompaniyadan qo'ng'iroq qilishayotganligi, o'zini tanishtirishdi, boshqa qilishdi. Men hayronman, shunaqa chiroyli sotib, shu hayron qolganman-da o'zim. Yo'q, hech narsa gapira olmayman. Muzaffar aytganlaridek, gapimni ham eshitib qolmayaptilar-da. Shunaqangi gapiryaptilarki, butun vujudim bilan eshitishga majbur bo'lib qoldim-da. Shunaqangi psixologik nima tomondan o'tkir ekanlikki, keyin oxir eshitib bo'lib, to'xta, bular nima deyishyapti menga? Sal o'zimga keldim, kechirasiz, siz boshqa joyga chiqib qoldingiz, adashdingiz. Yoki men hozir band edim, siz shuncha eshitdingiz-ku meni deyaptilar-da. Keyin aytdim, yo'q, uzr, xayolim bilan sizni eshitdim. Dedim-da, telefon qarab raqamga qarayman. Raqam ham juda chiroyli raqamlar yana. Keyin aytdim, voy, to'xta, bunaqa yaqinda yana qilaverdi, yana bunisi qilyapti. Shunaqa chiroyli so'z bilan, shunaqa chiroyli nima bilan to'g'ri aytdingiz opa, o'rab oladimi nima shunaqa qilib olishdi-da so'z ustaligi bilan birga. Assalomu alaykum. Juda ham uzoq kutilgan nutq, marhamat, eshitamiz. Yo, endi ustozlarimizni shu hammalay soz fikrlaringizni eshitdik. Bu hamma sohada bor, bunaqa anaqa ish, soxta ishbilarmonliklar. Eng ko'proq o'sha yoshlarimiz soz aldanib qolyapti bu sohada. O'zim chunki guvohi bo'lyapman, men internetda gruppalarda shuncha odam qo'shib bersangiz, shuncha to'laymiz deydi. U qilib bermaydi, u yo'q, bot chiqib ketadi deb misol. Chunki ko'p yoshlarimiz bunga aldanib qolyapti. Endi bilmayman, bu chora bormi, yo'qmi? Juda ham anaqasi tajribasi kuchliroq ekanda. O'shaning uchun endi bilmayman, hammaning fikri har xil. Yaxshi tarafini ham ko'rish kerak, yomon tarafini ham ko'rish kerak. Aldanayotgan ham, aldayotgan ham yoshlar. Shu yoshlar endi bilaman, lekin ko'proq yoshlar aldanayapti. Borda bizda aytilgan. Mana Kaykobusni qobusnomasi aytadi. Insondagi eng yaxshi fazilat, eng qobiliyatlardan biri bu nutq, notiqlik deb yozibdi-da. Men aytdim, boshqa qobiliyatlar bor, nega nutqni birinchi o'ringa qo'ygan desa, xalqda bir maqol bor ekan. Maqol bir kunda yaralib, ertasiga ishga tushib ketmaydi. Hayotiy tajribadan o'tib, aql va qalb chig'irig'idan o'tgandan keyin maqol bo'ladi. Mana ish bilganga qancha tanga, gap bilganga qancha tanga. Mana misol uchun-da.
Şunun için o şey, şunu biledi de ki, şirali sözler turganda pul hakimiyet meşgullikti menge gerek yok dedi depiyor. Çünkü men unga chiroyli so'zlash orqali ishini. Lekin ana shu chiroyli so'zlashni haligi soxta tadbirkorlikka yasama usullarga qo'llaydigan bo'lsa buni kechirib bo'lmaydi. Rahmatjon, bitta o'sha treninglarning ham bitta foydali tomoni bor. Men uchun foydali tomoni bor. Endi men o'zim tajribamdan kelib aytaman. Mana ular juda kuchli motivatsiya beradi. Mana kimdir hayotda o'zini yo'qotib qo'yib, ishlari yurishmay, nima qilishini bilmasdan yurgan bo'lsa, o'sha bitta treningga borsa, o'sha treningni agar u motivatsion trening bo'lsa, ya'ni qanday qilib biznes qurish mumkin, qanday qilmasa deb biznes reja tuzish mumkin va hokazo hokazo. Ular borsa hech bo'lmasa o'sha treningni eshitib ruhlanib kelishadi. Ha, mana bunday qilsa bo'lar ekan. Mana ish qilsa bo'lar ekan. Mana ishda mana Edison 10,000 marta masa tajriba o'tkazgan ekan-ku. Ha, nima qildi mana 1-2 marta 3 marta tajriba o'tkazsam ekan. Yoki bo'lmasa mana Ford garajda qilgan ekan-ku, hech qanaqa joyi yo'q ekan, boshqa joyi yo'q ekan. Mana garajdan Ford qanaqa boyib ketibdi-ku. Demak, mana qaysidir ishda masalan deylik shu kichkinagina ishdan boshlasam bo'lar ekan degan motivatsiya olib keladi-da. Ya'ni uni hammasini motivatorlar deyiladi. Tip-tekis qilib haligi biznes treninglarni hammasini tip-tekis qilib tekislab tashlashimiz kerak emas. Siz aytganga o'xshab o'sha Murod Nazarovni, boshqalarning treninglari, undan tashqari ham men biladigan juda kuchli trenerlar bor. Masalan o'sha tarmoqli marketing kampaniyalarida mana o'zingiz bilasiz narsa bor. Ikkalamiz ham bilamiz. Biznes motivatorlar deyiladi. Bitta men qo'shimcha qilaman, bilasizmi? Biznes motivatorlar yaxshi ruhiyatni oshiradi, lekin yosh yigit motivatsiyaga berilsa-yu, lekin marketingi, menejmentni, sotuvlarni bilmasa, u qanaqa qiladi? Ya'ni uni mashinaga o'tkazib qo'yib, qo'liga kalit berib, benzin quymaganday gap bo'ladi. Shuning uchun biznes motivatorlar boshqa soha, aynan tadbirkorlik boshqa sohalarni bilgan hollardagina ishlaydi. Aks holda u birinchi ruhlanadi, keyin ruhiyat tushib ketadi. Xohish paydo bo'lganiki marketingni o'rganadi, xohish paydo bo'lganiki o'sha hech bo'lmasa Edisonni masalan biografiyasini o'rganib chiqadi, Fordni biografiyasini o'rganib chiqadi. Bitta yaxshi maqol bor. Ustoz ko'rmagan shogird har tomonga yo'rg'alar. Har qanaqa biznesni ochishdan oldin yoki har qanday biz ochilgan biznesga murojaat qilishdan oldin o'sha biznesni ochgan odamni ustozlar kim ekanligini ham so'rash kerak deb o'ylayman. Chunki ko'p holatlarda mana yoshlarimiz aytishyapti, yoshlar ham aziyat chekyapti. Lekin o'sha yoshlardan so'rasangiz, kim sani ustozing desiz, Amerikadagi yoki Angliyadagi yoki chet ellik qaysidir olimi yoki qaysidir kitobni muallifini aytadi. Aslida bizani o'zimizdan O'zbekistonimizda ham har bitta sohani o'zini yaxshi ustozlari, mutaxassislari bor. Men o'ylayman, bekorga bu murojaat bo'lmadi va yoshlarimizni ogohlikka chaqirish. Har qanday soxta tadbirkorlik, soxta psixologlar, soxta biznesmenlardan ogoh qilishi yo'li, eng yaxshi yo'li ustozga murojaat qilish. Bilim ustozni o'zidan ham so'rash kerak. Rahmat fikrlar uchun bizdingizmi deb, uni nomini sotishi mumkin. Ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt o'z yakuniga qarab yaqinlashib boryapti. Aziz muxlislar, biz sizga faqat va faqat original ko'rsatuvlarni to'g'ridan-to'g'ri gap chiqdiga o'xshab tomosha qilishni tavsiya etib qolamiz. Uyingizdan faqat yaxshi gaplar chiqsin, yana ko'rishguncha salomat bo'ling. Sog' bo'ling.